Så, jeg tror. Aldrig en anden på det bolle. Okay, tror. Bir ko'rishda sevgani, bir umrga degani, yagonam sensan mana, baxtlimsan ayt. Sara gullar donasi, farzandlarim onasi, ko'nglimning yagonasi, baxtlimsan ayt. O'zimdan chiroyligim, baxtlimsan ayt. Baxtlimsan ayt. Baxtlimsan ay, afsuslanmaysan meni tanlaganingga. Rahmat. Ha, mayli, sog'. Yo'q, yo'q, turist kerak emas. Yo'q, turist kerak emas. Joyli taksi. Agar ruxsat bersangiz shu videoni men Instagramga joylayman. Mana rahmat. Ha, rahmat. Rahmat.